Assalomu alaykum, Ramazon oyi hammaga muborak bo'lsin. Bugungi iftorlik menyuga tayyorlaydigan taomlarimiz: sho'rvali gampan, bodring va karamli salat, baqlajonli burek bo'ladi. Birinchi qiladigan ishimiz gampanni sho'rvasidan tayyorlash bo'ladi. Buning uchun qozonga birinchi ozginagina o'simlik yog'i solib olamiz. Gazga qizitgani qo'yamiz. Qiziganidan keyin bitta to'ralgan piyozni solib, sarg'aygunicha qovurib olamiz. Men 4 kishilik taom tayyorlayapman. Keyin to'ralgan go'sht solinadi. 1-2 minut qovurilgandan keyin yarim pilot tomatli sous solib, uni ham qovurib, bitta to'ralgan bolgari, bitta qirishdan chiqarilgan sabzini solib, qovuriladi 2-3 minut. Keyin oxirida 2 ta kichkina to'ralgan kartoshkani ham solib, aralashtirib, qovurib, tabga qarab ozgina tuz, ziravorlar solinadi. Aralashtirib, muzdek suv solinadi. O'zingizlar oila a'zolaringizga qarab masalliqlarni mo'ljallab sovurasizlar. Suv qaynagandan keyin olovni pasaytiriladi. Past olovda 1,5 soatgacha pishiriladi. Ungacha idishga 1,5 pila guruch solib, yaxshilab yuviladi, ortiqcha suvlari to'kib tashlanadi. Xonaga quritgani qo'yib qo'yamiz, qovurganda suv sachramasligi uchun. Endi baqlajonli burek xamirini tayyorlasak bo'ladi. Buning uchun idishga elak qo'yib, 1 stakan un, 1/2 choy qoshiq razrixritel, 1 choy qoshiqda tuz solib, elakda hammasini birga o'tkazib olamiz. O'rtasini ozgina ochib, 100 ml qatiq, 1 tuxum va 50 gram eritilgan sariyoni solib, yaxshilab aralashtiramiz. Qo'lga yopishadiganroq xamir bo'ladi, quyuqroq ozgina. Endi bu xamirni stolga ko'proq un sepib, stolga sovolamiz. Unni hamma yog'iga belab, zuvola tayyorlab olamiz. Endi ustini yopib, xolodilnikka 10 minutga qo'yiladi. Ungacha nachinkasini tayyorlasak bo'ladi. Buning uchun idishga 1/2 kubik shaklida to'ralgan baqlajon, 1 ta kichkina mayda qilib to'ralgan piyozni solamiz. Tabga qarab har xil ziravorlar, tuz qo'shib, 1 osh qoshiq o'simlik yog'i solamiz. Baqlajon mazali bo'lish uchun yaxshilab aralashtiramiz. Nachinka tayyor. Endi xolodilnikdan xamirni olib, stolga qo'yib, un sepib yoyamiz. Bu xamir ozgina yopishib qora bo'ladi, juda ham yumshoq bo'ladi. Xamirni 1/2 sm qalinlikda yoyib olamiz. Yoyilgan xamirni tegini bitta ko'tarib olamiz. Keyin xamirdan eniga 6 sm bo'lgan uzun lentali kesib olamiz. Teskarisini o'g'irib, nachinka solamiz o'rtasiga. Keyin mana shunaqa qilib yopishtiramiz. O'raymiz, listga teramiz. Faqat o'rayotganda bo'shroq qilib o'rash kerak. Hammasini tayyorlab bo'lganimizdan keyin ustiga tuxum surib olamiz. Xohishga ko'ra kunjut, qora sedanali sepsa bo'ladi. Keyin oldindan qizdirilgan duxovkada 200 darajada usti qizarguncha pishiriladi. Mana pishib tayyor bo'ldi. Endi buni issiqligida dasturxonga tortsa ham bo'ladi. Hozir ichini qanaqa pishganini ko'rsataman. Juda ham yumshoq, mayin bo'lib chiqadi. Xohishga ko'ra bunga boshqacha nachinkalar solsa ham bo'ladi. Endi karam va bodringli salat tayyorlaymiz. Buning uchun idishga 1 kosa chiqadigan somoncha shaklida to'ralgan karamni solamiz. Ozgina tuz qo'shib, qo'l bilan yaxshilab ezib-ezib aralashtiriladi. Karam yumshashi kerak, ortiqcha suvlari chiqsa to'kib tashlanadi. Keyin 1 bo'lak chesnokni qirg'ichdan chiqarib, yoki chesnok ezadiganda ezib solinadi. Yana 1 marta yaxshilab aralashtirib, 1/2 kosa chiqadigan somoncha shaklida to'ralgan bodringni solib aralashtiriladi. Ustini yopib, xona haroratida 10 minutga qoldiriladi. 10 minutdan keyin olib, 1 pila yoki 1/2 pila qatiqqa solib,
yaxshilab aralashtiriladi. Mana salat tayyor bo'ldi. Bu yerda qaynatishga qo'yilgan sho'rva ham pishib qoldi. Sho'rva pishgandan keyin guruchni qovursak bo'ladi. Guruchni yuvib quritishga qo'yib qo'ygan edi. Endi bitta yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin tovaga ozgina yog' solib, baland olovda guruchni solib qovuramiz. Aralashtirishni to'xtatish kerak emas. Bunda guruch qizarmaydi, faqatgina sochiladigan bo'lib qoladi. Keyin guruchni hamma joy bir xilda yaltirab, yog'li bo'ladi. Ana shunaqa bo'gunicha qovurishimiz kerak. Keyin o'zi guruchlar ham bitta-bitta otilishni boshlaydi. Ana shunaqa bo'lgandan keyin qovurishni to'xtatsak-an bo'ladi. Muzdek suv quyiladi. Guruchni usti qoplagunicha muzdek suv quyiladi. Yana guruchlarni qanaqa pishishiga qarab suv solasizlar. Hamma guruch har xil suv tortadi. Suv qaynagandan keyin ustini yopib, olovni pasaytirib, past olovda guruch pishgunicha dimlanadi. Mana guruch ham pishdi. Bu yerda qolgan narsalar ham tayyor bo'ldi. Endi ularni suzib, dasturxonga tortsak bo'ladi. Yana bir bora hammaga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Yana keyingi videolargacha salomat bo'linglar.